assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari assalomu alaykum aziz yurtdoshlar siz youtube ijtimoiy tarmog'idagi farhod Hamzaev kanalini tomosha qilmoqdasiz sizlar bilan farhod hamzayev bugun ikki ming yigirma birinchi yilni beshinchi yanvar sanasi haftaning muborak juma kuni biz bekabod shahri bekobod shahridagi buyum bozori hududida joylashgan bekjon akamizni do'koniga mana hozir tashrif buyuramiz hozirgina yettib keldik bugungi videomiz hurmatli obunachilar xonadonlarimizni отопление qilish uchun kerak bo'ladigan o'sha kotel plastmassa turbalar, batareykalari xulas o'sha отопление uchun kerak bo'ladigan jihozlar haqida bo'ladi hurmatli obunachilar agar videoroligimiz e, sizlarga qiziq e, bo'lsa o'tkazib yormasdan oxirigacha ko'ringlar <laughs> yoqsa like bosib kanalimizni qo'llab quvvatlang kommentariyada fikr va e, takliflaringizni <laughs> kutaman qani marhamat bo'lsa. assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hop bugun ikki ming yigirma fevral sanasi haftaning muborak juma kuni aziz do'stlar biz e, bekobod shahridagi buyum bozori hududida joylashgan e, bekjon akamizni do'konida turibmiz hozir e, nomir yigirma to'qqiz e, bu yerda bekjon akamiz mana e, hozir sizlar ko'rayotgan mahsulotlarbilin savdoqilashadi men bugun sizlarga e, xonadonlarimizda отопления qilish uchun ishlatiladigan katellarni narx navosi haqida ma'lumot berish ma'lumot berib o'taman bekjon akamizdan bularni narxi qanaqa va necha xil hozir shahrimizda necha xil anaqa sotilyapti va boshqa mahsulotlar haqida ham to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman hurmatli obunachilar agar videomiz yoqsa layk bosishni unutmang fikringizni kommentariyada qoldiring bizdan uzoqlashmang biz boshladik ho'p hurmatli obunachilar bizni muntazam kuzatayotgan aka ukalar mana hozir sizlar telefoningiz ekranida ko'rayotgan vimpel nomli katelimiz bular bir yuz yigirma kvadratdan boshlanib yuz yuz bir yuz yigirma kvadratdan boshlanib bejon aka nechigacha uch yuz kvadratgacha bo'lgan hududni isitadi mana hozir men sizlarga ichki tuzilishini ko'rsataman mana bu vimpellarimiz rossiyskay bekjon aka rossiya ishlab chiqargan qozoqda qozog'istonda yig'ilgan mana bu гореlkа mana итalyaнский hozir mana shu sizlar ko'rayotgan bular yuztalikmi bekjon aka mana hozir mana shu yuztalik yuz kvadrat metr joyda bemalol isitadi bularni narxi qancha bo'lyapti bekjon aka uch milliondan oshiqroq mana mana shu yuz kvadratga istaydigan e, kotеlimiz endi taxminan aka bir ikki yuz kvadratlikdan nechi pulatof mana hajmi ham katta ko'rib turibsizlar mana ikki yuz kvadrat istaydigan kotolimiz to'rt millionlar atrofida hurmatli obunachilar kim agar uyini отопления qilaman deydigan bo'lsa hop endi navbatdagi katelimiz mana kr bular ukrainada ishlab chiqarilgan ukrainskiy hozir mana ana bularni ichki tuzilishi nima garilka avtomat a garilka avtomat termostat mana ishlaydi bor vanна kuxняga ham suv chiqarib turadi yozin qishin bunda ana e'tibor bering hurmatli obunachilar mana qarang bular vanna kuhnaga issiq suv berar ekan так bu ham двух tra ekanda i pочти духalyo'qda buni nasos demaydi boshqa demaydi stabilizator filr hech narsa kerak emas qishin yozin issiq bo'ladimana juda qulaym bu tarafdan am hurmatli obunachilar mana qarang juda qulay bu tarafdan ham ulash bu tarafdan ham mana ulash mumkin ekan hop uyni ham isitadi кухня vannaga issiq suv ham berarkan bularni narxi qancha aka bular hamto'rt million atrofida bular ham to'rt million atrofida hurmatli obunachilar aziz vatandoshlar ho'p bular nechi kvadratda bular shu bir yuz oltmishdan ikki yuz kvadratgacha bir yuz oltmish kvadratdan uh, ikki yuz kvadratgacha bo'lgan xonadonlarimizni bemalol bol isitib oshxona hamda uh, vannasini issiq suv bilan ta'minlaydigan ukraininskiy katelimiz mana navbatdagisi bu toshkentda ishlab chiqarilgan bular bular o'zimizni совместный toshkentda ishlab chiqarilgan kotellarimiz полный документальный bitala zavodskoy o'tin ko'mir gazga bular mana hammasi dokument buni qulaylik tomoniga e'tibor beringlar ham gazda ham o'tin ham o'tin ham ko'mirda ishlar ekan biz o'zimizni o'zbekiston ham mana xudo xohlasa xitoydan o'tyapmiz aziz obunachilar <laughs> bular ham kvadrati bormi yo bular istaveradimi <laughs> <laughs> aka <laughs> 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 bir yuz yigirma kvadratgacha bir yuz yigirma kvadratgacha bularni narxi qanaqa aka shu bir milliondan oshiqda bularni sal puli yengilroq ekan bir million oshiqroq shu atrofda xullas do'konga tashrif buyurasiz bekjon akamiz bilan kelishib bemalol olishingiz mumkin endi e, o'sha <laughs> отопленияz uchun yana kerak bo'ladigan e, plastmassa mana trubalarimiz barcha razmeridan bor <laughs> mana bar barcha barcha razmeridan topsa bo'ladi bu undan tashqari bekjon aka отвод hamma narsasi bora hurmatli obunachilar mana trubadan tashqari отvodlarimiz va hokazo mana yani, sizlar ko'ryapsizlar barchasidan barchasidan topsangiz bo'ladi eng qizig'i eng muhimi bu do'konda ishingiz mana shu yerni o'zida bitar ekan barcha narsa bor undan tashqari do'konimizda hop mana o'sha batareykalarimiz bular <laughs> material alyumina bekjon aka alyuminar arzonroq <laughs> bo'ladi alyuminni bittalik xisusiyati sal haligi общийlarga qo'yib bo'lmaydi alimenni tezroq to'lib бу u h tushuna aksilanib qoladida bu demetallar qayta qayta ishlayveradi bular yaxshi narsa bularni narxi qancha aka bular s ellikdan oltmish minggachada mana shu bitta donasi mana hurmatli kanalimiz obunachilari mana shu bitta qovurg'asi ellik ming oltmish ming atrofida mana to'pli polimiz bor to'pli polga qiziquvchilar uchun buni metri nechi pul aka xoo'tmiz mng toza korsoh atrofida bo'adi mana xitoyniki o'ttiz ming so'm toza koreyskiylarniki esa oltmish ming so'm atrofida sotilyapti ekan to'rt yarim soatda bir kilovat yeydi ular juda kam yeydi ana juda tejamkor juda tejamkor ekan to'rt yarim soatda bir kilovat tok iste'mol qilar ekan mana shu tolifonimiz undan tashqari mana sizni vannangiz uchun kerak bo'ladigan barcha turdagi mahsulotlarni bu do'kondan topsangiz bo'ladi undan keyin bekobod e, tumanimiz ahli har xil turdagi nasoslarimiz bor ekan har xil turdagi o'sha suv nasoslarimiz mana kaчaлkadan ham tortadi bekjon aka kaчaлkadan kaçalk, ham tortadi bularni bularni narxi qanchadan qanchagacha aka nasoslarni e, yuzda boshlanadi buyog'i e, yog'i 900 atrofida to'rt yuz mingdan e, boshlanar ekan hurmatli obunachilar 900 ming 1 million so'mgacha e, buni katta kichkikligiga qarabda bu ham a bekjon aka ha. razmeriga qarab e, narxi baholanadi undan tashqari bekjon akamizni do'konida benzopilani har xil turlari сварочный apparatlarimiz mana sizlar ko'rib guvohi bo'lib turibsizlar сварочный apпаratimizni ham e, har xil turlari ho'p mana tepalarda tepalarda va mana pastlarda ochib ham qo'yishibdi hozir o'sha plastmassa trubalarni ulaydigan utuklar bu ham turli tuman har xil razmerda va puli ham har xil aka bu utuklarni narxi qanchadan qanchagacha 100 mingdan besh yuz minggacha narxi benzopilalarimiz qancha bo'lyapti aka ular ham shu 500 atrofida 500 ming so'm atrofida sсварочный apparatlarimiz ham 1 milliondan boshlanib yetti yuz mingdan boshlanib yetti yuz ming 1 million 1 million so'mdan oshiqroq bo'lgan сварочный apparatlarimiz mana sizlar ko'rib guvoh bo'lib turibsizlar undan tashqari yana do'konimizda perforatorlar e, bolgarkalar turli razmerdagi drellar topish mumkinbo <laughs> hurmatli obunachilar perfaratorlarimizni narxi besh yuz ming so'mdan boshlanib keyin razmeriga qarab yana sal e, yuqorilashar ekan narxi muhimi <muchumme> boya ta'kidlab o'tganimdek aziz obunachilar do'konda bekjon akani do'konida jaydari qilib aytganda yo'q narsani o'zi yo'q xo'jalik e, uchun kerak bo'ladigan barcha mahsulotni topasiz ishingiz e, mana shu bitta joyda bitadi agar e, uyingizna e, xonadoningizdi e, отопления qildiraman degan maqsadingiz bo'lsa bemalol kelib murojaat qilishingiz mumkin ho'p manzilimiz o'sha bekobod shahridagi e, buyum bozori hududida joylashgan yigirma to'qqizinchi do'kon va hurmatli kanalimiz obunachilari aziz e, hamshaharlar agar e, sizga e, videomiz yoqqan bo'lsa siz bu do'konga tashrif buyurmoqchi bo'lsangiz bu agar tashrif buyurishdan oldin bog'lanmoqchi bo'lsangiz ekraningizdagi telefon nomerga qo'ng'iroq qilgan holda bekjon akamiz bilan bog'lanasiz va bundan da to'liqroq ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi hurmatli obunachilar mana men sizlarga yana bir bor e, do'kondagi mahsulotlarni e, ko'rsatishga harakat qilamanmana yani hattoki mixlarimiz E, samarizlarimiz turli razmerdagi razmerdagiho'p wow, hurmatli kanalimiz obunachilari aziz hamshaharlar agar <laughs> ushbu qisqagina video roligimiz sizga yoqqan bo'lsa layk tugmasini bosib kanalimizni qo'llab quvvatlang fikr va takliflaringiz bo'lsa albatta kommentariyada kutib qolaman keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling o'zingizga ehtiyot qiling sizlar bilan farhod Hamzayev bo'ldi